Bu joyimiz sizga yoqishi aniq, narxi ham, o'zi ham. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Videoga layk bosib qo'ying, tanishlarga jo'natib qo'ying. Bu joyimiz Bo'stonliq tumani Burchumda qishlog'ida joylashgan. Yer hisobida 8 sotuvli hovli uyimiz sotilyapti. Mo'ljal keladigan bo'lsak, mo'ljalimiz ikkinchi ko'prik. Narxi ham unaqa qimmat emas deb aytyapman sizlarga. Manzarani qaranglar, bunaqa manzaradan bunaqa narxga uy yo'q. Tog'larni qarang, xuddi chizib qo'ygandek turibdi. Suvimiz ham bir qadam. Shunda pastligiga tushasiz, suv. Kommunikatsiya keladigan bo'lsak, suv, свет dan muammo qilmasangiz bo'ladi. Bu yoqda xohlang baliq ushlang, xohlang dengizda kemada sayohat qiling. Hovli uyimiz narxiga keladigan bo'lsak, 51 900 dollar so'ralyapti. Bo'stonliq uy bozor nomidan kelsanglar, kelishtirib beriladi. Layk, komment yozishdan chiqmasin. Bo'stonliq uy bozoriga obuna bo'lib qo'yamiz.